Xullas, bir qizni ko'rib qoldim. Ismi Marina. To'g'risi, o'zimga ham yoqib qoldi. Qanday qilib ko'nglini olsam ekan? Güzel qiz bo'lsa kerak-a? Bir shunday bir qaddi-qomat kelishgan. Asluv qiz yarashadi-da sizga, kuyov bola. Senga tegmay, kimga tegsin? Shunday deb o'ylaysanmi? Yo, bo'lmasam-chi? To'g'rimi? Hozir boraymin? Albatta. Hozir ham ta'til bu. Bo'ldi, boraman. Xo'p. Tezlash bo'la qol. Qara. Sevib qopdilar-ku. Sevib qopdi-ya. Yurib boramiz. Kuzatamiz. Assalomu alaykum. Marina, qalaysiz? Bo'lgan ishlar uchun uzr so'ramoqchi edim. Bilasizmi, Marina, insonni tashqi qiyofasiga qarab baho berish yaxshi emas. O'zim ham o'ylagandim shunaqa deysiz deb. Mayli, uzr. To'xtang, namuncharasiz. Mana bu gullar sizga. Rahmat.